Oddiy shirinlik bilan farzandingizni nutqini chiroyli qilamiz. Yusuf, qani shokoladni ochamiz? Молодец. Shokolad yeymizmi sen bilan? Qara, men senga labingga surkab qo'yaman. Uni yalab olasan. Birinchi mashqimiz shirinlik shokoladni labiga surkaymiz va bola yalab oladi. Yalab olchi qani. Молодец. Endi shokoladni o'ng tarafiga suramiz. Yala. Yalaymiz. Qani, labim tilimiz bilan mandaka. Bu yoq tarafini. Endi pastini yalaymiz. Qani, yalachi. Yala. Endi yalaymiz. Молодец. Zo'r mashq bajardik-a. Ma endi yeb qo'ysang bo'ladi. Shu kabi oddiy mashqlar farzandingiz nutqini yana ham ravon va